Assalomu alaykum aziz, sizlar bilan izzatli million kanal aziz. Do'stlar, inshaalloh mana bizga 100 ming bo'lganimiz sababli kumush knopka keldi. Inshaalloh bugun mana sizlar bilan xolisi ochib birgalikda ko'ramiz. Inshaalloh. Xo'p, qani ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xolisi. Oltin knopkalarga ham erishaylik. Ne zamanlar geçti? İnternette gördüğümde juda havas kılardım. Sababi. Ben de bir başka şey dedi. Yani bana real buldu bu da halası. Bir hemen akıl dikildi. İnşallah yani 1 milyon yıl da halası hareket etmez. Bismillahirrahmanirrahim. Xo'p, inglizchaga tushunmagan sababli buni o'qib tarjima qilib bera olmayman. Xo'p. Shaxsan direktorda YouTube direktorini imzosi mana. Bismillahirrohmanirrohim. Izzatbek million. Telefonda ko'rganimda qandaydir. Yo'mi? Do'stlar, aytaman. İzzatbek million kanalı. Xo'p, bu natijaga erishimga sabab birinchi o'rinda Dilmurod Qulatov. Xo'p, aka YouTube'dan qancha daromad qilsa bo'ladi degan videosini ko'rib, shu ichimdan shunaqa darajada qiziqib qolganman. Shundan keyin YouTube kanal ochdim va Oybek Qosimov ustozimizni ham kuzatishni boshladim. Oybek Qosimovda eng zo'r gaplari bor. Blogger bo'lmoqchimisiz? O'zingizni shunchaki videoga oling va qo'ying. Men ham shu oddiygina videoga oldim, qo'ydim. Prosmotrlar ko'paydi, inshaalloh mana podpishchilarim ham ko'paydi. Bir pasda mana 100 ming, 100 ming aytishga oson. 100 ming aytishga oson. Mana mashinada 100 ming yurish qanchalik qiyin. Tasavvur qiling, endi 100 ming odam yig'ilyapti sizga, podpiskangiz yig'ilyapti. Bu Oybek Qosimov dilmurod Qulatovlarga atdilni rahmat aytaman. Xudo xohlasa mana kumush knopkaga ham erishdik. Qo'limda turibdi, lekin o'zim ishonmayapman. To'g'risi, umuman ishongim kelmayapti. Chunki bir paytlar YouTube kanal ochganda menga juda ham qandaydir orzu bo'lgan. Orzu bo'lgan. Backcourse scribe ko'rganman. Ikkita knopka olgan va haligi boshqacha emotsiyalar bilan ochib berganda shunaqa havas qilganman. Men ham olarmikanman. Mana meni videolarimni ko'ringlar, oddiygina o'zimni shu videoga olganman, qo'yganman. Shun bilan mana podpischi yig'ildi. Inshaalloh endi Xudo xohlasa bundan buyog'iga mahkam urunaman Xudo xohlasa videolarni. Har kuni qo'yishga harakat qilaman Xudo xohlasa. Bundan buyog'iga yoraman degan Xudo xohlasa umidaman. Inshaalloh Alloh nasib qilsa 1 millionga ham yetamiz. 10 millionga ham yetamiz, 100 millionga ham yetamiz inshaalloh. Butun dunyo Xudo xohlasa mana shu litsoni Xudo xohlasa tanitamiz inshaalloh. Alloh bergan yuzni tanitamiz. Sizlar ham harakatda bo'linglar, Xudo xohlasa ham ishlaringizni ham vloglarda olib ketsalaring bo'ladi. Xudo xohlasa maqsadlaringiz yo'lidagi to'siqlarga aldanib to'siqlarda qolib ketmanglar. Hamma omadini bersin.